Azizlar, tez kunda 4,5 sotik uchastok, yangi remontdan chiqqan uchastkamiz sotuvda. Премиальный класс, o'zi uchun qurgan uchastok. Azizlar, lokatsiyasini o'zim ham ko'rsataman. Uchta уровень: podval, birinchi qavat, ikkinchi qavat, uchinchi qavat. Xo'p, mana eski hokimiyatlar yo'li kelishida Uztelecom, Morfi гостиница birinchisi, bu uchastkning to'rtinchi bir Rimkontor, svetofor, облбольница va o'ng qo'limizga 29-maktab, azizlar. Tez kunda to'liq videosi bo'ladi, azizlar. Kuzatib boringlar, tayyor uchastok, azizlar. Hozir man kadr kadr oldim, o'zim oldim. Keyin chiroyli videoni qilamiz yana. Xo'p. Mana hovlisi, azizlar, tayyor uchastok. O'zi lokatsiyasi bir gap berdi, azizlar. Mana podval, to'liq podval. 150 kvadrat, birinchi qavat, 150 kvadrat podval va ikkinchi qavat. Под ключ tayyor uchastkamiz. Mana ландшафтный zonalar, hovliga hojatxonasi bor, tayyor uchastok, azizlar. 8 ta yashash xonasi, podval, sport zal qilish mumkin. Tayyor премиальный класс, azizlar. Birinchi liniya, telefon qilinglar, o'zlaringizni asranglar.